assalomu alaykum v rahmatulloh ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz barchangizni o'z kanalimda ko'rib turganimdan xursandman bugun biz siz bilan oilamiz uchun juda ham mazali bo'lgan ikki xil bulochka tayyorlaymiz biri murabboli ikkinchisi esa sosiskali bo'ladi marhamat videomni ko'ring o'ylamanki bu videom ham sizga yoqadi deb va albatta o'z fikringizni ham yozib qoldirishni unutmang Bismillahirrohmanirrohim. ishimizni boshladik oilamiz soniga qarab xamir qoramiz idishimizga iliqdan issiqroq bo'lgan sut quyamiz sutimiz süt albatta iliqdan issiq bo'lishi Bu, kerak bo'lmasa xamirimiz ko'tarilmaydi sut quyganimizdan keyin bir osh qoshiq droja bir choy qoshiq tuz va bir choy qoshiq shakar solamiz ikki dona tuxum ishlatdim bir dona tuxumni sarig'ini alohida olib qo'ydim uni ustiga suramiz bulochkai suyuq massalarimizni hammasini solib bo'lganimizdan keyin veнcчикda aralashtiramizda un solishni boshlaymiz xamirimizga un soayotganimizda iloji boricha unimizni oldindan elab tayyorlab qo'yishimiz kerak un ko'p sovyorishimiz kerak emas man umumiy hisobda to'qqiz yuz gramm un ishlatdim xamirimizni yaxshilab shunaqa holatga keltirib olganimizdan keyin endi ikki osh qoshiq pista yog' solamizda yog' bilan xamirni yaxshilab mushtlashimiz kerak bo'ladi qattiqroq qilib xamirimizni mushtlab olganimizdan keyin ustini stretch bilan o'raymizda issiqroq joyga qo'yib qo'yamiz agar xamir tezroq ko'tarilib chiqishini xohlaydigan bo'lsak man o'zim shunaqa qilaman doim duxovkamni oldindan qizdirib qo'yaman yaxshilab qizib bo'lgandan keyin duxovkamni o'chirib qo'yamanda xamirimni solib qo'yaman va yigirma yigirma besh minutlarda xamirim xuddi shunaqa bo'lib ko'tarilib chiqadi siz ham agar shoshiladigan bo'lsangiz xuddi shu usuldan foydalansangiz bo'ladi yoki bo'lmasam bemalol bo'lsangiz issiq joyga yaxshilab ustini o'rab qo'ysangiz ham yaxshi ko'tarilib chiqadi xamirimiz ko'tarilib chiqqandan keyin qo'limizni nomiga yog'laymizda un ishlatmaymiz un ishlatadigan bo'lsak xamirimizni mayinligi ketib qoladi endi buni man ikkiga bo'lib oldim agar siz bir xilini tayyorlaydigan bo'lsangiz ikkiga bo'lishingiz shart emas emasman ikki xil bo'lishga qilganim uchun xamirlarimni ikkiga bo'lib oldim va hammasini xuddi shunaqa qilib zuvalachalarga bir xil zuvalachalarga bo'lib olishimiz kerak ustini yopib buni chekkaga olib qo'yamiz xamirlarimizni zuvalachalarga olib bo'lganimizdan keyin uni chekaga surib qo'yamizda yana qo'limizni nomiga yog'lab olamiz va sosiskalarimizni ham tayyorlab olishimiz kerak har bitta zuvalamizni xuddi shunaqa qilib lentalar yasab olamiz ya'ni uzunasiga qilib qo'limiz bilan ishlov beramiz endi sosiskani olamizda tepasidan pastigacha oborib oralari ochiq qolishi kerak emas o'rab boramiz mana xuddi shunaqa qilib o'rab olganimizdan keyin nomiga kesib olib bir birini bir biriga yaxshilab yopishtirib olishimiz kerak bo'ladi mana hammasini ko'rib turganingizdek bir xil qilib ishlov berdim va endi buni listimizga pergament qog'oz solamizda taxlab chiqamiz ustini yopib qo'yishimiz kerak o'n besh yigirma minutlarda bular ham ko'tarilib chiqadi endi ikkinchi turdagi xamirimizga ishlov berishni boshlaymiz bunda ham qo'limizni yog'laymiz va juvada burchak uzunnasiga qilib xamirimizni yoyib olamiz endi buni ichiga xohishga ko'ra nachinka solamiz nachinkani man murobbo ishlatdim murabboyimiz iloji boricha quyuqroq bo'lishi kerak iloji bo'lsa jemdan yoki bo'lmasam povetladan foydalanganimiz yaxshi va chekalarni xuddi shunaqa qilib kesib olamiz agar man ishlatgan uskuna sizda bo'lmasa oddiy pichoqda ham tilib chiqsangiz bo'ladi va mana mana shunaqa qilib forma beramiz bulochkalarimizga buni ham pergament qog'oz solingan listga terib chiqamiz ustini yopamizda bunga ham qirq minut dam beramiz mana endi bulochkalarimiz ustiga boya olib qo'ygan bir dona tuxumni surishni boshlayman o'sha bir dona tuxumni sarig'i hamma bulochkalarimga yetib ortdi buni orasida duxovkamizni ham qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak ikki yuz darajaga yoqib duxovkamizni qizdirib olamiz lekin bulochkamizni duxovkaga qo'yishimiz bilan duxovkani darajasini bir yuz yetmish darajaga tushirib olamiz murabboli bulochkalarimizni duxovkaga qo'yganimizdan keyin endi sosiskali yog'da qovurishni boshlaymiz yog'imiz qizigan bo'lishi kerak lekin olovimiz baland bo'lishi kerak emas hamma yonini bir xil rangga kirguncha qovurib olmiz duxovkada pishirilgan sosiskali bulochkaga qaraganda yog'da pishirilgan sosiskali bulochka juda ham mazali bo'lib chiqadi ishonamanki agar tayyorlab ko'rsangiz sizga ham oilangizga ham inshaalloh yoqadi deb o'ylayman sosiskali bulochkamiz uzog'i bilan o'n daqiqada pishib tayyor bo'ladi agar bir paket sosiska ishlatadigan bo'lsak mana hammasini birin kettan pishirib oldim mana ichlarini ham ko'rsatyapman ichlari ham juda judayam yumshoq bo'lib chiqqan pishib chiqqan hamma joyi marhamat siz ham tayyorlab ko'ring achchiqlar bilan ya'ni achchiq salatlar bilan juda ham yaxshi ketadi ishtaha i̇şte ochar taomlardan bittasi mana ikkinchi bulochkamiz turi ham pishib tayyor bo'ldi bu ham juda ham yumshoqqina bo'lib chiqdi bolajonlarni ham ko'nglini ochadigan shirinliklardan bittasi maktablariga solib bersangiz ham bo'ladi bemalol ko'ngilga tegmaydigan bulochkalardan biri videom shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishganimizcha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh